Kuz fasli kelishi bilan barcha hasharotlarda qishloqga tayyorgarlik jarayoni boshlanadi. Bu payt o'simliklarga ziyon yetkazayotgan zarar kunandalarini aniqlashning ayni vaqtidir. Shu munosabat bilan o'simliklar karantini va himoyasi agentligi tomonidan danakli mevalar qurtiga qarshi dolzarb 15 kunlik e'lon qilindi. Muxbirimiz Toshkent viloyati misolida mavzuni davom ettiradi. Maqsad mamlakatimiz hududlarida yetishtirilayotgan danakli mevalarni eksport qilinishini inobatga olib, urug' hamda danak mevali bog'larga jiddiy zarar yetkazayotgan Komstok qurti, anor mevaxori, Kaliforniya qalqondori va sharq mevaxori kabi zararkunandalarga qarshi kurashdir. Belgilangan 15 kun mobaynida o'simliklar karantini va himoyasi agentligi inspektorlari tomonidan bog'larda fitosanitar dala nazorati o'tkazilmoqda. Bu yerda mutaxassislar daraxt tanalariga aldamchi belbog' deya nomlangan mato bog'lab, zararkunanda hasharotlarni aniqlash tadbirlarini o'tkazdi. Mevaxo'rlar bayg'oslarda, shundog'or ichida, keyin mana qarab po'stlar yoriladi, o'sha oralarga kirib, o'sha yerdan qishlaydi. Endi buni qancha vaqtda yechib olmadi? Mana bu yerda bayrlar to'kilib bo'ladi. Sovuqlar tushgandan keyin uje hasharotlar ham anaqa ketgan bo'ladi. Ob yechamiz, qani nechta g'umbak bor? Nimani g'umbagi? Foydalimi, entomofagnikimi yoki zararkunandanikmi? Ana shundan keyin ma'lumot keyingi yilga qanaqa ishlov berishimiz. Bilamiz, Parkent tumani aholisining ko'p qismi uzumchilik bilan shug'ullanadi. Mazkur hududda yetishtirilayotgan uzumlar xorijiy davlatlarga eksport qilinmoqda. Bu yerdagi bog'larni ham zararli hasharotlardan xoli hudud deya ayta olmaymiz. Sababi ko'zimiz bilan ko'rib ilg'amagan zararkunanda hasharotlarni barcha yerlarda uchratish mumkin. Abdug'afar aka, mana shu novdada qanday zararkunanda hasharot bo'lishi mumkin yoki bu o'sha zararkunandadan xoli novda hisoblanadimi? Biz buni mana shu oddiy ko'z bilan ham qarab bilishimiz mumkin. Avvalo navda mana ko'rsak agar juda yaxshi rivojlangan. Ko'rinishi yaxshi rivojlangan. Mana kasalliklari alomatlari yo'q. Agar kasallik ammo alomatlari bo'lsa, dog' chikak dog'lar bo'lib, navda ham yaxshi rivojlanmasdan barglari ham bir qovjirab, qora rangda bo'ladi. Shuning uchun kasallikka qarshi kurashuvchi alohida mutaxassislarni, inspektorlar bor, mana shu inspektorlarga shu navdanimi yoki o'zini batafsil eta oladigan bo'lsak, oborib ko'rsatsak agar, mana shu navdalardan olib yoki barglaridan olib oborib ko'rsatsak, ular shu kasallikni bizga bilmagan etib, dorilarini ham alohida etib beradilar. Va shunga qarshi biz kurashamiz. Guvoh bo'lganingizdek, nazorat tadbirlari davomida bog' maydonlarida karantindagi zararli organizm turlari aniqlanadi va zudlik bilan ularni yo'q qilishga qarshi choralar ko'riladi. Biz hozirgi bu bog'imizda asosan Kaliforniya qalqondori zararkunandasiga qarshi belbog'larni bog'ladik. Qishloq xo'jaligiga zarar yetkazadigan zararkunanda hasharotlar daraxtlarni po'stlog'i, keyin tanalarida qishlab qoladi. O'sha hasharotlarni aniqlash maqsadida belbog'larni o'rnatamiz. Qishloqqa ketish davrida aldamchi belbog' ham hisoblanib, hasharotlar bu belbog'ni ichida tuxum va g'umbayli fazasini ham o'tiydi. G'umbayli fazasiga ketgandan keyin tuxumga ketish fazasi g'umbayli fazasini prognoz qilib yechib yo'qoriladi. Ma'lumot o'rinda aytish joiz, birgina Komstok qurti ichki va tashqi karantin obyekti hisoblanadi. Mazkur zararkunanda birinchi marta 1890-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya shtatida topilgan va 1939-yilda O'zbekistonga Yaponiyadan keltirilgan tut ko'chatlari bilan kelib qolgan. Eslatib o'tamiz, dolzarb 15 kunlik tadbirlari 6-oktyabrga qadar davom etadi. Iroda Valijonova, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.